Mana, o'rtoqlar, avtopilot настройка bo'ldi, traktor avtopilotda kelyapti. Traktor ichida faqat traktor holati monitor qilib kelyapti, а так rul pul boshqarmayapti. Mana, ko'rib turganinglardek, 1000 metr расстояние dagi arig'i traktorchini aralashmassiz o'zi olib chiqib kelyapti. Mana, baho beringlar endi. Mana, Agrovektor kompaniyasiga murojaat qilinglar, shunaqa xizmatlarni, shunaqa uskunalarni o'rnatinglar. O'shanda yer tayyorlash bo'yicha adashmaysizlar, yoqilg'idan iqtisod qilasizlar, vaqtdan iqtisod qilasizlar. Buni estetik вид i ham ertaga ekininglar ham to'g'ri bo'lib, xatosiz chiqadi. Mana, xudo xohlasa, hozir keladi. Bu daladan chiqib, tagidan kelyapti, bu daladan chiqib, bu dalaga ulanib ketadi. Mana shu ikkita dalani arig'ini bitta o'sda bitta o'q qilib olib ketadi. O'shanda qayerdan qaraganda ham ariqlar bir biriga to'g'ri keladi. 2 santimetr разница, оборудование 2 santimetrga погрешность i bor, u hech narsa emas u.